Akam bo'ladi. Hazillashyapman senga, hazillashmayman. Nechi pul qilding? 12,5 ming. Bering, qori, ey. Va qora aka, Bering, menga qarang, bitta eshiting aka. Дамский памский ngizga men va'da beraman, qo'shaman ertagaligingizga. Любой дамский bo'lsin, qo'shib yuboraman aka. Keyin bu ortiq bo'lib ketadi. Yosh bolalar рисковать qilyapti deyapman aka. 4 soatdan beri futbolga ham borolmadim aka. Neftchi ham qolib ketdi. Ishonib yuboring, men shuni aka ishimni bitirib bering dedi aka. Ag'da bitta urdi, siz ham bitta urib oling. Qo'shib urdimi? Urdimi dedi? Uradi, nechi baxti? Hozir siz ursangiz uradi. 5 turda, 5 turda. Qora aka, qarang aka, mana hamma xalq bering aka, mana shu ukam bozorini bitta bergizib. Aytyapman-ku qora aka, 500 so'm любой дамский ngizga va'da beraman, qo'shaman aka. Bo'ldi, va'da ham bitta. Va'da ber. Qora aka, Bitirib uni ham bitirib. Qora aka, дамский ga 500-400 so'm ijtimo qilmaydi. Buni aka og'ir bo'lib ketadi. Ko'rinmayapti, ko'rinsa yurgizamiz aka. Sizni qiynab, o'zimni ham qiynash kerak yo'q aka. Ochiq aka. Qora aka, xolos 12 700 beraman. Ber Qora aka. Qora aka, hech kimdan ortiq joyingiz yo'q. Endi bo'ldi, endi shuncha gap odam o'rab. Tillosini ham 12 700 sotishga bering, ko'pligiga bo'yab. Bo'ladida Qo'shing insof. aka, beraman sizga. Baxtiyor Bahromjon biror narsa deyman. Ag'iga qimmat bo'lib ketdi. Qimmat bo'lib sotilgan yo'q. Aka, zo'rg'a ushlab turibman. Bering, ko'pchilik deb Aka, shuncha men Aka irimiga ham 12 Ye, bir so'm pul qo'shmayman dedi-da. Bir so'm menga kerak emas ijtimo. Bering shuni ukamga. Bering, ey, qattiq. Sabab xursandchilikka. Давай, so'm. Rahmat aka. Rahmat.